Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Harbiylar ishtirokidagi kulguli videolar 10 taligi. Har bir harbiy xizmatga borgan insonlar yaxshi bilishadi. Xizmat paytida juda ham ko'p kulguli voqealar sodir bo'lib turadi. Bugun sizlarning e'tiboringizga shunday kulguli voqealar haqida ko'rsatamiz. Eronda harbiylar ishtirokidagi tomoshalar bo'lib turadi. Bu sahna ko'rinishlarini televizor orqali olib ko'rsatishadi. Turli xil generallar ham bu tomoshalarga baho berish uchun tashrif buyurishadi. Shunday tomoshalarning birida sharmandali holat yuz berdi. Harbiylar gul tuvakni sindira olishmadi. Birini ketin tepib ko'rdilar, urib ko'rdilar. Tuvak esa bus-butun qolaverdi. Harbiylar esa taqdirga tan berib sahna ko'rinishini yakunlashdan boshqa chora topa olmadilar. Menimcha ertasi kuni yo'q o'sha tuvak ishlab chiqarilgan materialdan tank yasashga kirishgan bo'lsa kerak. Moskva yaqinidagi tanklar biatloni chog'ida Kuvaytlik harbiylar o'z muxlislarini ko'nglini drift qilib ko'tarmoqchi bo'lishadi. Ha, muxlislar ko'ngli ko'tarildi albatta, lekin tank ag'darilib ketib, yonboshlagan holatda qolib ketdi. Aslida ham harbiy ko'p hollarda tanklarni ag'darib turishadi. Asosan tanklarni yuk mashinalariga ortayotganlarida. Tanklar ag'darilgan videolar juda ko'plab uchraydi. Ag'darilgan tanklarni ta'mirlash juda qimmatga tushadi. Nimagaki oddiy tank narxi millionlab dollar turadi-da. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz kijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Bu voqea esa Minskda sodir bo'lgan. Mana bu tank jamoadoshlaridan ortda qolib ketgani sababli ularga yetib olish maqsadida katta tezlikda yurib borardi. Nimadir bo'ladi-yu, hammasi chappasiga aylanib ketadi. Mana bu videoda esa harbiylar hammani ko'z o'ngida yo'ldagi asfaltni dabdalasini chiqaradilar. Burilish uchun umuman to'g'ri kelmaydigan joyda tankni aylantirib ko'rish kimni xayoliga keldi ekan? Mana bu videoda esa askarlar tanklarga qarshi qurolni ishlash prinsipini yodidan ko'targan ko'rinadi. O'q otilayotganda yon tarafida turish kerak edi. Darslarda yomon o'qigan bo'lsa kerak. Oddiy mashinaga raketa o'rnatsa ham nima bo'ladi? Mana bu videoda esa qanday qilib quruvchi samolyotni yo'q qilsa bo'ladi deb nomlanadi. Samolyotga ikkita rus harbiylari o'tirishadi va juda ham murakkab tryukni bajarmoqchi bo'lishadi. Lekin ular balandlikni hisoblashganda salgina adashadilar. Samolyotni dumi yerga tegib qoladi va yona boshlaydi. Yigitlar esa o'zlarini katapulta orqali asrab qoladilar. 83 million dollarlik samolyot esa yonib kul bo'ladi. Eng dahshatli narsa bu raketa otilganidan keyin uchib ketmasligi bo'lsa kerak. Bunday hollarda yigitlarni xayolidan nimalar o'tar ekan? Bunday videolar YouTube olamida yuzlab topiladi. O'shalarning eng qiziqarlilarini e'tiboringizga havola qilamiz. Mana bu videoda esa askarning quroli otilmay qoladi. U o'sha zahoti qurolni uloqtirib yuboradi. Qurol esa havoda otilib ketadi. Xayriyatki hech kimga ziyon yetmaydi.
Mana bu holatni ko'rgan motroslar qanday holga tushgan ekan. Xayriyatki, ko'plab raketa ishlab chiqaruvchilar bunday kamchilikni sodir bo'lishini bilishadi. Shuning uchun ham bunday hollarda raketalarni portlatmaydigan qilib chiqarishadi. Lekin granata noqulay tarzda otilishi boshqa masala. Agarda granata yoningizga tushib qolsa, aniq berkinish kerak. Bunday xatolarga nafaqat yangi kelgan askarlar, balki malakali harbiylar ham yo'l qo'yib turadilar. Gohida harbiylar fizika qonunlarini unutib qo'yadilar. Gohida esa kemani to'xtatish uchun noqulay joy tanlashadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.